Assalomu alaykum qadrlilarim. Kuni yaxshi o'tdim. Men bugun salonga bordim. O'zimni juda ham sevdim bugun. Bugun o'zimga qaragan kun bo'ldi. Endi esa yaqin Rano Pam klinikalariga keldim, Asmet Centerga. Sog'lig'imizga ham befarq bo'lishimiz kerak emas. Bir sutra doktorlardan o'tib, analizlar topshirishga keldim. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman, sizlar bilan men. Papa. Papa. Adas turganmi? Kel. Ada. Adas qani? Papa, bir bachetdi bu. Adas qani? Adas mashinasi ketdi. Qatdi mashina. Hal. Ketmadi. Ada. So